Sizlar bilan Blazer Bulldrop. Bugungi videomizda 500 balansga open case qilamiz. Короче, 101 mingga tikib qo'ydik. 201 x uchishiga bu xudo xohlasa uchadi, qarab turinglar. Biz endi 399 g'azab tekidan ochib ko'ramiz. Bo'lmasa videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, jigarlar. Biz videoni boshladik. Xo'p, bundan endi bittalik kichik hafta ochamiz. Mana ketdi. 200 ko'rdinglarmi? Uchdi. Taktika bu, jigarlar. Yaxshi emas bu 287. 100 minus. Xo'p, va 500 balansimiz qaytib keldi, ko'ryapsizlar. Ну, Hanami ochib ko'ramiz bitta, jigarlar. Qani, o'rta hafga qo'yib 4 3 5 4 3 1. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Mana bunaqa pichoqlardan berib bo'lsa bormi, bunaqa narsalardan. Voy, o'tib ketdi. Immortal bu zo'rmi? Yo bu surmi? 470 четкий. 339 ga ochganmiz. Plyusdamiz, jigarlar, короче. Endi mana Sharp degan keysimiz ham bor. Shundan kichik hafta bittalik ochib ko'ramiz, jigarlar. Bundan nima beradi, ko'ramiz. Qani, bismillah. Anaqa narsalaringdan ber. 1%, 0%. Bum, StatTrak bersa yaxshi bu. StatTrak berdi, jigarlar, 335. Yaxshi, bomba. Bomba anakonda berdi. Ko'rdinglarmi? Omad, Blazerda omadi bilan o'ynashmanglar. Tak, tikib olamiz bu o'yin qilgani, такой. Ustidan izolyatsiya qilib yuborgani bu. Endi Bitcoin ochib ko'ramiz PUBG'dan. Ko'ramiz necha beradi. Tak, yuqoriga qo'yib turib 5 4 3 1. Endi o'rtacha hafta. Bismillah. Ketdi, jigarlar, qaranglar. Tezda tez open case qilyapman zerikib qolmasliklar uchun. Мусор narsa berdi. Да, 104. Oqizib oldi pulimizni, ko'rdinglar. Ну, ничего, uni ham sotsak, yana balansimiz ham bor bo'lar ekan. Endi PUBG'da hech olmaymiz qolmadan. Bu yoqdan endi, jigarlar. Yana bitta taktika qilib ko'tarmasak bo'lmaydi. Crashga kiramiz. Crash zo'r beryapti. Maslahatim shundan qildi. Crashga kiramiz. Bunga stavka qilib qo'yamiz. Qanchadir. Uchishiga qarab. Баг bo'lyapti ozgina. Ozgina баг bo'lyapti. 9 tikib turib, pam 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 pam. Qani, shunga 80 Q 1x ga yo 2 2x ga. Ketdi. Shundan keyingi 80 tikib qo'yamiz. Keyin bitta Zidan ochib ko'ramiz, jigarlar, sizlar bilan. Zidan oxirgi payt bermayapti, lekin berib qolsa yaxshi bo'lardi. Telegram kanalimiz bor. O'tib olsanglar promokodlar beryapman tekin. Har kuni open case ham qilyapmiz chatda bolalar bilan har kuni. Videosi chiqmaydi bu yerda. Chunki bolalar bilan open case qilamiz. O'sha nimada bo'ladi, Telegram kanalimizda. Kutib olinglar. Bo'lmasa biza o'sha Zidanni keysidan ochib ko'raveramiz. Yo bo'lmasam kichikroq keys ochsammikin, yana oqib ketgim kelmayapti. Oqizib yuboradida u keys, bolalar. Plyus bersa beradi, lekin oqizsa ham oqizadi. Tak, Zidan, mana Zidan. Crash uchmadi shekilli, bolalar, oqdi shekilli. Да, 1 1 ikkisi uchibdi. Мусор. 80imiz olib oldi. Ну. Endi Zidan ochib ko'ramiz. Yoqmaydi, mayli. Давайте. 5 4 3 1 o'rta hafta. Bismillahirrohmanirrohim. Va 2% narsani bersa ham plyusdamiz, ammo 2%. Мифик narsa ber. Нож. Vuy, бля. 3000. Voy, jigarlar, 3000. Voy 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 voy. Necha foizga tushirdik? 0.36 foizli, jigarlar. Voy jinni. Нож tushirib qo'ydim, jigarlar, нож. Bo'ldi, jigarlar, ikkinchi qismni kutinglar, xudo xohlasa ikkinchi qism chiqadi. Hammanglarga rahmat, sizlar bilan Blazer bo'ldi.